Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu video miya faoliyatini yaxshilaydigan 10 ta mahsulot haqida. Birinchi brokkoli. Ushbu mahsulot yangi miya hujayralarini paydo qilishda ahamiyatli xolin deb nomlanuvchi B4 vitamini. Xotira hamda miyaning kognitiv vazifasini yaxshilaydigan K vitamini ham o'z ichiga oladi. Haftasiga 3 marotaba brokkoli iste'mol qilish tavsiya qilinadi. 2. Grek yong'og'i. Barcha yong'oq va pistalar miya neyronlari uchun foydali, lekin grek yong'og'i bu borada hammasidan ham yetakchi hisoblanadi. Ushbu mahsulot turli foydali yog' kislotalari, xususan omega-3 va omega-6, shuningdek F va B6 vitaminining koni sanaladi. Grek yong'og'ini me'yorini oshirmagan holda kuniga 5 donadan iste'mol qilish kerak. 3. Zarchava, kurkuma. Zarchavani kundalik iste'mol qilish natijasida miya faoliyati yaxshilanadi, aql charxlanadi. Zarchava tarkibida Alzheimer kasalligi xavfining oldini oluvchi va miya neyronlarini yallig'lanishdan saqlovchi modda bor. Zarchavani go'shtli taomlar, garnir va issiq sutga qo'shib iste'mol qilish mumkin. 4. Lasos. Ushbu baliq miya faoliyatida ahamiyatli bo'lgan ko'p miqdordagi yodni o'z ichiga oladi. Bundan tashqari, lasos omega-3 ga boy mahsulot hisoblanadi. Agar uni haftasiga 3-4 marta 100 gramdan iste'mol qilinsa, kishining atrofdagi voqea hodisalarga reaksiya qilishi tezlashadi. 5. Pomidor. Pomidorda miya uchun zarur bo'lgan kuchli antioksidant likopin mavjud. Likopin miyaning neyronlarini kislorod bilan ta'minlab, qon aylanishini yaxshilaydi. Tromb kelib chiqishi hamda insult xavfining oldini oladi. Shu sabab nonushtaga pomidor qo'shib omlet, tushlikka salat, kechki ovqatga esa zapekanka tayyorlash tavsiya qilinadi. 6. Ko'k choy. Ko'k choy tarkibida aql susayishiga qarshi samarali bo'lgan polifenol mavjud. Kuniga 2 finjon ko'k choy ichish Parkinson kasalligining oldini oladi. Xotira yaxshilanishi va diqqat oshishiga sababchi bo'ladi. 7. Qora shokolad. 2 qoshiq kakao kukunida qizil vino va ko'k choydan ko'p miqdorda antioksidantlar mavjud. Qora shokoladda miyada qon aylanishini yaxshilovchi flavonol, shuningdek, aqliy faoliyatni oshiradigan kofein mavjud. Shu bois, qora shokolad yeyish va kakao iste'mol qilish maslahat beriladi. 8. Qorag'at. Qorag'at miya faoliyati uchun muhim bo'lgan flavonoidlarga boy. Mutaxassislar kuniga 1 stakandan qorag'at yeyishni maslahat beradi. 9. Kinoa. 1 stakan kinoada qonni kislorod bilan ta'minlovchi, miya faoliyatini yaxshilaydigan 15% temir moddasi mujassam. Shuningdek, konsentratsiyani yaxshilaydigan va asab tizimini barqarorlashtiradigan B guruhi vitaminlari ham mavjud. 10. Ismaloq. Ushbu ko'katda miya hujayralari parchalanishiga to'sqinlik qiladigan antioksidantlar, ko'plab minerallar, E va K vitaminlari mavjud.